Assalomu alaykum, bizning YouTube'dagi aka uka optimchilarni qadrli obunachilari, sizlarning kanalimda ko'rib turganimdan xursandman. Qadrli obunachilar, hop, biz kecha qo'ygan qo'ylarimiz sotilish jarayoni boshlandi. YouTube kanaliga qo'yganmiz, Faxriddin va Ozodbek YouTube kanallariga ikkalasiga ham teng joylaganmiz. Xudo xohlasa, ikkalasidan ham qo'ylar sotilyapti. Xudo xohlasa, savdolar zo'r bo'lyapti. Ukamiz kanaliga ham o'tib obuna bo'lib qo'yasizlar. Bizni kanaldan, ukanalga, kanalda bizni kanalga o'tib obuna bo'lib qolasizlar. Xudo xohlasa, aziz obunachilar, bugun chorshanba, 2025-yili, hafta kuniga chorshanba kuniga nechi bo'ladi? 3. 3 dekabr, 2 dekabr kuni qo'yilgan videolarimizda, xudo xohlasa, qo'ylar sotilish boshlandi. Mana shu ekranda ko'rib turgan qo'zi qo'chqorlarimiz, hop, 3 million 500 ming so'mdan, hop, Farg'ona viloyati, Farg'ona aeroportiga sotildi. Farg'ona shahriga ekan, Farg'ona viloyati, Farg'ona shahriga sotildi. Xudo xohlasa, bular emlash jarayonlari doimgidek aka uka optimchilarda bonus sifatida ketaveradi. Bemalol xarid qilasizlar. Manzilni eslatib o'tamiz: Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Saroy qishlog'ida. Xudo xohlasa, hop, emlash jarayonlari ham bir qator qilib beriladi. Multivit qilinyapti. Ichki immunitetini oshiruvchi, ishtahasini ochuvchi, immunitet ko'taradi. 5 grammdan qilinaveradi buni mana. Bu ishtahasini ochib beradi, immunitetini ko'tarib beradi. Xudo xohlasa, buni ziyoni yo'q. Nechta kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Optim joyi shu yerda, manzilimiz Saroy qishlog'i. Aka uka optimchilar desalar, xudo xohlasa, tanishadi. Murojaat va muhtoj joylar mana. Xo'p, multivitlar qilindi, 5 grammdan ishtahasini ochadi. Xo'p, qo'yimizda yeyishini yaxshilaydi. Xudo xohlasa, yeb ichishdan muammo qilmaydi. Bir qator emlashlari qilib beriladi. Emlashlardan muammo yo'q mana. Yapti mana. Evermek 2 grammdan qilinadi. Evermekni 6 gramm, 3 tasiga 2 gramm, 6 gramm bo'ladi. Mana, quyosh qaysin yorib ko'rinadi. Xo'p, emlashlar bir qator bonus sifatida qilib beriladi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, arzoni bizda mana. Teri ostiga qilinadi. Buni 2 grammdan har bir oyda qo'llasa bo'laveradi. Multivitni har 15 kun, 10 kunda qo'llab tursa bo'laveradi mana. Xudo xohlasa, aka, Farg'ona shahar aeroportiga 3 million 500 ming so'mdan 10 million 500 ming so'm olasiz. Mana, mashinamiz, xudo xohlasa, dastlabki xizmatlari ham bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qolgan qo'ylarimiz ham hammasi bir qator полностью sotilgan. Ularni ham обзор ini video davomida chiqaramiz. Videoga layk bosib, otangga rahmat tursalar, xudo xohlasa, aka uka optimchilarda arzon. Laykni bosib turaveringlar. Jon esa. Assalomu alaykum, bizning YouTube'dagi aka uka optimchilarni qadrli obunachilari, sizlarning kanalimizda ko'rib turganidan xursandmiz. Qadrli obunachilar, kanal rivoji uchun layk bosib, kommentariy otangga rahmat tursalar, qo'zi qo'chqor, sovliq, bo'g'oz narxlaridan, etischilar hammasidan, xudo xohlasa, bo'ladi. Yengildan ekanlar, yengildan mana shu aka uka optimchilar kanalida bo'ladi. Hop, manzilimizni eslatib o'tamiz: Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Saroy qishlog'ida, Saroy qishlog'i, Shovg'on mahallasida. Aka uka optimchilar desalar, muhtojjon va murojaat qo'ramizga kelaverasizlar. Xudo xohlasa, kelmaganlarga video qilib съёмка qilib tashladik. Mana bu kecha kuni, 2 dekabr kuni YouTube kanallariga, Faxriddin o'z va Ozodbek o'z YouTube kanallariga qo'yilgan naq bo'g'oz, mana naq bo'g'ozlarimiz, xudo xohlasa, sotuvga qo'yilganlarimiz mana sotilishi boshlandi. Hop, buni joy общий soni 10 ta edi. Hop, 10 tadan 8 tasini ayirib sotdik, ikkitasi qoldi. 8 tasini Andijon viloyati, Qo'rg'ontepaga sotdik. Xudo xohlasa, olganga, sotganga Alloh barakasini bersin. Mana, 8 tasi bir joyda bo'ldi. Hop, narxiga 6 million 200 ming so'mdan bir joyda berdik. Ikkita past qoldi. Kichkinaroq ikkitasi arzonroq qilib berilaveradi. Xudo xohlasa, Mana shu ikkita bu past qoldi. Oramizdagi hamma qo'zi qo'chqorlar почти sotilgan. Hammasini, xudo xohlasa, mana shu kanalimizga qo'yib qo'yib boraveramiz. Faxriddin o'z va Ozodbek YouTube kanallariga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Ulardan bizga o'tib obuna bo'lib qo'ysalar, xudo xohlasa, реальный sotilganlari, narx-navolar to'liq ma'lumoti YouTube'dagi aka uka optimchilarda bo'ladi. Andijon viloyati, Qo'rg'ontepa tumaniga sotildi. Olganga, sotganga ham Alloh barakasini bersin. Xudo xohlasa, dastlabki jarayonlari boshlandi. Iloyim, hammasi qo'chqor chiqsin. Qo'chqorini hech bo'lmaganda 10 million million qilsa sizga nasib qilsin. Tog'a, baraka toping, yaxshi kunlarga nasib qilsin. Shoprak 6 million, 6 million 200 ming so'mdan 8 tasiga pul olasiz. Andijon viloyati, Qo'rg'ontepa tumaniga dastlabki texnikalar bor. Aka uka optimchilarga laykni bosib turaveringlar, xudo xohlasa, arzon aka uka optimchilarga. Assalomu alaykum, bizning YouTube'dagi aka uka optimchilar qadrli obunachilari, YouTube'da bizni muntazam qo'llab-quvvatlovchi qadrli obunachilar. Kanalimiz rivoji uchun bitta laykni bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb tursalar, xudo xohlasa, sizlar aziz obunachilar uchun qo'zi qo'chqorlar, sovliq, bo'g'ozlar narxlarini olib kelishni boshladi. Kecha 2 dekabr kuni qo'yilgan Ozodbek uz va YouTube kanalida, Faxriddin uz kanaliga qo'yilgan qo'zi qo'chqorlarimiz, sovliqlarimiz sotilish jarayoni bugun 3 dekabr kunidan boshlandi. Aziz obunachilar, kanalga layk bosib, ukamizni kanaliga o'tib obuna bo'lib tursalar, xudo xohlasa, o'shanda qo'yilgan qo'ylar real sotilgani, qayerga, qanchaga sotildi, hammasini ma'lumotini berib boraveramiz. Xudo xohlasa, bu ikkita qo'zi qo'chqorimiz Andijon viloyati, Shahrisabz tumaniga sotildi o'zimizni qadrli obunachilarimizga. Bularga emlash jarayonlarini, xudo xohlasa, bir qator qilib berishni boshlaymiz. Har doimgidek aka uka optimchilarda olsalaring, emlash jarayonlari полностью qilib beriladi, boqishga tayyor qilib. Aka uka optimchilarda olsalaring, доставка lari bor, ukor vaksinalari, yemoq ichmoqlariga Bemalol ichishni bo'ladi. Qilinayotgan ukori multivit ukor qilinyapti, 5 grammdan qo'llaniladi. Ishtahasini ochuvchi, immunitetini oshiruvchi ukorlar qilinadi. Buni hech qanday ziyoni yo'q. Bemalol har bir oyda bir marta qo'llab tursalaring bo'laveradi. Hop, yeb ichishi sust bo'lgan qo'ylar ham mana buni olgandan keyin yeb ichishi yaxshilashadi. Hop, immunitet oshadi. Uncha-muncha kasalliklarga bemalol chidamliroq bo'ladi. Bemalol buni har bir oyda 15 kunda qo'llab tursalaring bo'ladi. Endi ikkinchi qilinayotgan ukorimiz mana Ivermectin. Ivermectin 1%li har bir qo'y uchun 2 grammdan qilinadi. Mana bular ham besplatniy tarzda qilib beriladi. Buni har bir oyda qo'llasangiz, qo'yda har xil ichki tashqi parazitlariga, har xil nimalariga yaxshi foydasi bor. Buni terosiga qo'llaniladi, ozgina qo'yni notinch qiladi. Buni hech qanday ziyoni yo'q. Mana 2 gramm bunisiga, 2 gramm mana bunisiga. Bu ozgina qo'ylarni notinch qiladi, xudo xolasa buni ziyoni yo'q. Demak, aziz obunachilar, aka-uka o'ptumchilarning kanaliga obuna bo'lib, like bosib turinglar. Manzilni eslatib o'tamiz. Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Saroy qishlog'ida. Bu ham Andijon shahriga sotildi. Mana Qo'rg'ontepaga sotilgan sovliq qo'ylarimiz bilan birgalikda yuklanadi. Shobir aka, qanchadan bo'ldi bular ikkitasi? 3 million 400 ming so'mdan pul olasiz bunga, Shahronga tushadi. Xudo xolasa yuklash jarayonini berishlanadi. Aziz obunachilar, like bosib turaverasizlar. Kimga qo'zi qo'chqor kerak bo'lsa, aka-uka o'ptumchilarni ko'raverasizlar. Arzoni aka-uka o'ptumchilarda. Assalomu alaykum bizning YouTube'dagi aka-uka o'ptumchini qadrli obunachilar, sizlarning kanalimda ko'rib turgan narsaman. Kanal rivoji uchun bitta like bosib turasizlar. Qo'ylarimiz narxi yoqsa kommentariyada otangga rahmat deb turasizlar. Bizning manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan. Aka-uka o'ptumchilar muhtoj va murojaatlar bilan ko'pchilik tanishadi inshaalloh. Kecha 2025-yilning 2-dekabr kuni Ozodbek Uz va Faxriddin Uz YouTube kanallariga qo'yilgan ukalarimiz kanallariga qo'yilgan qo'zi qo'chqorlarimiz bugun 3-dekabr kuni sotilish jarayonlari boshlandi. Xudo xolasa kimga narx qiziq bo'ladigan bo'lsa, kanalda sotilganlar real narxlari chiqazib borilaveradi. Bu ikkala qo'zi qo'chqorimiz 3-partiyada qo'yilgan, optimga 3 million 200 dan tanlab olishga 3 million 300 ming so'mdan deb qo'ygan qo'zi qo'chqorlarimiz mana quloqlari butunlari mana. Hop, bularni narxiga keladigan bo'lsak, narxi hop 3 million 250 ming so'mdan o'zimizdan Namangan Chortoqqa sotildi. Xudo xolasa bularni emlash jarayonlari, ukor vaksinasi doimgidek, dastlabki xizmatlari mutlaq besplatniy holatda yetkazib beriladi mana. Ukor qilish jarayonlari xudo xolasa mana multivit qilinyapti, ishtahasini ochadi, immunitetini oshiradi. Hop, yeyishini yaxshilaydi. Buni hech qanday ziyoni yo'q. Bemalol har hafta 15 kunda bir qo'llab tursanglar bo'ladi. Bonalar qilingan ukorlari, hop, ishtahasini ochib beruvchi quloqlari butun maza qilib boqadigan qo'zi qo'chqorlar kelgan. Hop, kanalga like bosib turaverasizlar. Sotilgan realniy narxlari bizning YouTube kanalga joylab borilaveradi. Aka o'qituvchilar desalaring, xudo xolasa kanalimiz kelib chiqadi. Kanal rivoji uchun bittadan like bosib turasizlar. Bularga mana kichkina bo'lganligi uchun mana 1 grammdan ivermektin qo'llanadi teri ostiga. Buni har bir oyda qo'llab tursanglar bo'laveradi mana 1 grammdan mana. 1 gram mana. 1 grammdan qo'llaniladi. Olganga ham sotganga ham Alloh baraka bersin. Namangan viloyati o'zimizda Chortoqqa sotildi. Olganga ham sotganga ham Alloh baraka bersin. Kanalni rivoji uchun bitta like bosib turasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum bizning aka-uka o'ptumchini qadrli obunachilar, YouTube'da muntazam qo'llab-quvvatlab turuvchi aziz obunachilar, sizlarni aka-uka o'ptumchilar kanalida ko'rib turgan narsaman. Qadrli obunachilar, 2025-yilning 3-dekabr kuni, 2-dekabr kuni Ozodbek va Faxriddin ukamizning kanaliga qo'yilgan qo'zi qo'chqorlarimiz sotilishda davom etmoqda. Hafta kuniga bugun chorshanba, seshanba kuni qo'yilgan qo'zi qo'chqorlarimiz hammasi sotildi, xudo xolasa. Mana qolganlarning hammasini emlashlarini qilib bir qator chiqazyapmiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan qo'zi qo'chqorlarimiz, hop, 2-partiya Sirdaryo viloyati Guliston shahriga sotildi, xudo xolasa. Qo'zi qo'chqorlarimizni emlash jarayonlari ketyapti. Xudo xolasa aka-uka o'ptumchilarda olsalaring emlashlari bo'ladi. Sirdaryo viloyati Guliston shahriga sotildi mana. Evi multivitlari как положено qilib beriladi, dastlabkilari bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 5 grammdan go'shiga qilinaveradi buni. Mana 5 grammdan, ha jonivorlar. 5 grammdan qilinaveradi mana. Emlash bir qator bo'ladi. Endi ivermektinlarni ham bir qator qilib ularni ham ko'rsatamiz. Egalariga xudo xolasa mana shu videolarni hammasini tashlab beramiz. Telegram kanallarimizga podresiya qilib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Aka-uka o'ptumchilarda xudo xolasa arzonlari. 5 grammdan teri muskulga qilinaveradi mana 5 grammdan. Bismillah. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ekranda nomer qoldiramiz. 93 kodi bilan 492 02 06. 5 grammdan qilinadi mana. Kech bo'lsa ham xudo xolasa sotilib hammasini dastlabkiga tayyorlanib jo'natyapmiz. Mashinalarimiz keladi, bularni hammasini bir qator yuklab, hammasini chiqazamiz. 3 million 350 ming so'mdan 10 tasi bir joyda bo'ldi. Olganga ham sotganga ham Alloh barakasini bersin mana. Olgan odam ham baraka topsin, sotib biz ham baraka topaylik mana. Mana 5 grammdan hammasi ishtahasini ochadi, immunitetini ko'tarib beruvchi. Bular ziyoni yo'q. Endi ivermektinlar qilib beriladi. Ivermektin teri ostiga mana 2 grammdan qilinaveradi buni bemalol. Har xil kanabit shunaqa narsalarga qarshi yaxshi dori. Bir oyda bir marta qo'llab tursa bo'laveradi mana. Bir qator emlashlari как положено qilib beriladi mana. Bu juda ham qo'yiqligi uchun sekin tortiladi mana. Bo'lmasa katta ignada qilinadi, shunda ham tortilish qiyinroq bo'ladi. Buni teri ostiga qilinadi mana. Terisini tortiladi mana, teri ostiga 2 grammdan mana. Bu ozgina qo'ydi, notinch qiladi, xavotirga o'rin yo'q. Ozginadan keyin o'tib ketadi mana. Qo'ylar ozgina notinch bo'ladi, chunki bunda achishish, shunaqa narsa kuchliroq bo'ladi mana. Yarhamkalloh. Mana. Xo'sh. Mana 5 tasi bo'ldi. Endi yana 5 tasi bu tomondagisi qoldi. Olganga, sotganga Alloh barakasi. Sirdaryo viloyati Gulistonga sotildi. 2025-yil 3-dekabr hafta kuniga chorshanba kun qo'zilarni sotildi. Bu seshanba kuni Faxriddin Uz va Ozodbek Uz YouTube kanallariga qo'yilgan qo'zi qo'chqorlarimizga emlash jarayonlari как положено bo'ldi. Olganga ham sotganga ham Alloh barakasini bersin. Aka-uka optimchilarni kuzatib boring, laykni ayamay bosing. Qo'zi qo'chqorda arzon aka-uka optimchilarda laykni bosib turinglar. Assalomu alaykum. YouTube'dagi bizning aka-uka Murodjon va Muhtojjon Optim kanalini qadrli obunachilar, sizlarning kanalimda ko'rib turganimdan xursandman. Bizning manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani, o'sha mashhur arzonchilar va optimchilar yig'ilgan qishloq Saroy qishlog'ida. Manzilni eslatib o'tdik. Hop, 2025-yil 2-dekabr kuni Ozodbek Uz va Faxriddin Uz ukalarimizning kanallariga qo'yilgan qo'zi qo'chqorlarimiz sotilishda davom etmoqda. Hamma partiyalar sotilganlari polnisi chiqarib kelyapti. Mana qo'ralarimizda qo'ylar bo'shab qolgan. Hammasini dastlabki qilib chiroyli qilib yetkazib berdik. Olganga ham sotganga ham barakasi. Ukalarimiz kanaliga ham laykni bosib turaverasizlar. Qo'zi qo'chqorlar sotilgan real narxlari o'zimiz mana shu kanalda bo'ladi. O'zimizni xonadonimizdan chiqayotgan qo'ylar. Mana qo'zi qo'chqorlarimiz hop Bo'kaga sotildi. Bo'kaga. Toshkent Bo'kaga sotildi. Bularda mana emlash jarayonlari ketyapti. Xudo xolasa mana multivit qilinyapti. Multivit 5 grammdan immunitetini oshiruvchi va ishtahasini ochuvchi ukollari как положено qilib dastlabki qilib chiqarilyapti. Aka-uka optimchilarga obuna bo'lib qo'rasizlar, xudo xolasa aka-uka optimchilarda eng arzonlari. Hop, multivit qildik. Endi Evermekda ukollarni ham bir qator qilib beriladi. Ichki tashqi parazitlarga 2 grammdan 4 gramm qilinadi. Ikkalasi 2 grammdan yetadi. Hop, yemoq sog'lik salomatliklariga deganlarga sog'lik salomatliklariga bemalol hop 3 kun sinovlar bor. Biz unaqa bir hafta 10 kun sinov bera olmaymiz, chunki jon Alloh 3 kunga yemoq ichmog'iga sinov bor mana. 2 gramm qilindi. Mana bunisiga ham 2 gramm qilindi. Hop, yemoq sog'lik salomatliklariga bemalol sinovlari bor. Aka-uka optimchilarga obuna bo'lib, like tayamasdan bosib turaverasizlar. Aka-ukalarda arzonlari bo'ldi. Yana aloqaga chiqsalaring 3 million 200 dan ham 3 million 300 dan ham qo'zi qo'chqorlarimiz bor. Xudo xolasa aka-ukalarda arzonlari.